Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bu videorolik juda ham muhim va aynan siz uchun tayyorlangan videorolik bo'lishi mumkin. Iltimos videorolikni oxirigacha tomosha qiling, chunki har bir oilaning a'zolari va kichik va kattalar ham sevib iste'mol qiladigan semichka, ya'ni pista haqida ajoyib videorolik bo'ladi. Iltimos videorolik ostiga bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Chunki hazil yoki behayo videoroliklar ostida millionlab like'lar yig'iladi. Kelinglar, ushbu sizning va farzandlaringizning foydasi uchun tayyorlangan videorolik ostiga ham bir donadan like bosib qo'yaylik. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Biz sizlarga semichka, ya'ni pistaning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Ushbu ma'lumotlar albatta sizni hayratga soladi. Tarkibida xursandchilik gormoni, serotonin ishlab chiqarishga xizmat qiluvchi tiamin moddasi mavjudligi sababli kungaboqar urug'i kayfiyatni ko'tarish xususiyatiga ega. Shuning uchun ham uni ko'pchilik katta ishtiyoq bilan ermak qilib chaqadi. Pista donalari tarkibida shuningdek tomirlar ichini tozalovchi hamda ularni elastik va mustahkam bo'lishiga xizmat qiluvchi zarur moddalar kompleksi mavjud. Pista tarkibida ko'p miqdorda kalsiy ham bor. Shuning uchun osteoporozdan saqlanish uchun bir kunda bir siqim pista donachalarini ermak qilish zarur. Pistaning foydali xususiyatlaridan yana biri organizmda insulin moddasini ishlab chiqarishni kuchaytiradi. Shuning uchun ham qandli diabet kasalligida ancha foydalidir. Bundan tashqari ich qotishi va qorin dam bo'lishda ham ancha foydali. Metabolizmni kuchaytirib, moddalar almashishini kuchaytiradi. Aminokislotalarga boyligi stress va infeksiyalarga chidamlilikni oshiradi. Pista yog'i esa teri parvarishida ancha foydalidir. Pista tarkibidagi sink esa soch to'kilishida samarali foyda beradi hamda testosteron gormonini ham normallashtiradi. Shuning uchun ham pista erkaklar uchun foydalidir. Pista shuningdek ayol va erkaklarning reproduktiv tizimiga ijobiy ta'sir etuvchi A va E vitaminlari va fosforga juda boy. Hurmatli tomoshabinlar, vaqtingiz bo'lganda oz-ozdan semichka, ya'ni pista chaqib turing. Bizni kuzatishda davom eting. Like bosishni unutmang.